Mana bu tepadagi akani qilgan ishini bir ko'ringlar. Assalomu alaykum, Hormuz ustobolar. Salomat bo'linglar, kelinglar. Jimmisizlar? Xush kelibsizlar. Assalomu. Ustobo, sizlar ishlaringizni ko'rib kelyapmiz. Xo'p, aka. Vodiydan kelgan ekansizlar aka. Ha, xudo xohlasa. Bizda ham bir o'yinimiz bor-da, butun napay qiladi. Bir shu o'yin o'ynab ko'ramizmi aka? Bo'ldi, o'ynaymiz aka. Kelinglar akalar. Jimmisizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jimmisizlar? Assalomu alaykum. Jimmisizlar? Yaxshi. Aka, ishlaringizni ko'rib kelyapmiz. Bizda ham bitta o'yinimiz bor. Navqiron Napay sahifasiga obuna bo'lgan bo'lsangiz, Instagramingiz bor aka? Bor, xudo xohlasa. Ko'raylikchi, agar Navqiron Napay va homiylarga obuna bo'lgan bo'lsangiz, $100 lik o'yinimiz bor. Shuna qatnashsangiz bo'ladi aka. Navqiron Napay mana. Aka, mana obuna bo'lgan ekan, homiylarni ham hozir ko'ramiz. Hamma homiylarga obuna bo'lgan ekan. Aka, sizlarni kuzatib boraman, men. Aka, bitta xohlagan o'zingiz yoqtirgan sonni aytasiz. Mana shu pul ichidan o'sha raqamdan qaysi pul turgan bo'lsa o'sha sizga bo'ladi. Men xudo xohlasa futbolga qiziqaman o'zim. Shunga Lionel Messi 10-raqam tanlasam nima deysiz? Aka, shuni o'zingiz sanang. O'zim sanayman. O'zingiz sanang shuni. Ye. $100. Bitta aka olmadi, gap yo'q ekan. Yo'q aka. Aka, omad bo'lsa shuncha bo'ladi, ha? Xudo xohlasa. Lekin taslim bo'lmaymiz, Xudoga shukr qilamiz. Do'stlar, bizda o'yinimizda rekord manki vodiylik akalarimiz $100 yutib oldi aka. Omadli inson ekansiz aka. Omadli, xudo xohlasa, biza ko'p narsada omadim keladi. Endi akalar, shuni bunday qilsak, xudo xohlasa ishlab yuribmiz, ishimiz yaxshi. Rizqimizni terib yuribmiz 12 viloyat aro. Shuni men sizga qaytarsam, shu qiynalgan oilami yo bir anaqalarga ehson qilsangiz, sizga bizga hammaga bir yaxshi bo'lardi-da. Ishimiz ham oldiga yurardi, xudo xohlasa. Nima Aka, lekin qoyil qoldik. Ishingizga yarasha o'zingizning hurmatingiz ham ancha baland ekan aka. Rahmat, rahmat. Ishlaringiz barakalar. Shu pulni olib, xudo xohlasa bir yaxshi yo'lda bir ehson qilib olsanglar, men ham xursand. Aka, vodiydan kelib turib siz mard ketamiz, biz Samarqandlik, biz ham mard ketamiz. Siz o'zi nima ish qilasiz aka? Men shunaqa zamonaviy uylarni tomir qismini yopish bo'yicha firma yasayman men. Aziz yurtdoshlar, shu konteyner materialimiz bo'lib, konteyner o'zimizdan materiali, shu xizmati 180 mingdan 230 minggacha bo'ladi. Shunga o'xshash katta-katta to'yxona, uzun-uzun naveslar, molxona, uy tomlari qilinaveradi. Aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, bizga hamma narsa ma'qul bo'ldi. Agar sizga ham shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastga nomerini qoldiramiz, akani o'zlari bilan bog'lanaverasizlar. Xudo xohlasa biz 12 viloyatda ishlaymiz. Aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekistonning qaysi hududi bo'lsa ham, xudo xohlasa chiroyli qilib, moshina qilib chiqarib beramiz.